Tamam abi, nasıl? Allah'ım çıkar küyen. İşte işte tuttu. Kur'an'ı. Tuzet bulana bu mu? Ana, gördüğünüz gibi bitti, ikte, üçte, lamp çekiyor.
mana o'zi qorayib turibdi, qorayib turgan lampochka kuygan bo'ladi. Mana shuni olib tashlaymiz, yana ishlayveradi. Bittasi kuygan, mana bu yerdagi kuygan edi. Bir yil ishlab beradi, bir yil garantiya. Mana shu lampochka kuydimi, yonidagisi kuyadi, buzi kuyadi, olib tashlaysiz, olib tashlaysiz, olib tashlaysiz. 6 oy, 1 yil ishlaydi, aniq. Bu buni o'tgan yil uzatgan lampochka bu. Kuygani bilinmaydi ekan bu lampochkada. Bu lampochka o'zidan o'zi ishlab ketdi. Ana shunday qilib kuygan lampochkalarni olib tashlab mana payalnik va qalay. Qalay kerak bo'ladi. Shu bilan lampochkani olib tashlab ikki kontaktni bir-biriga qalaylaysiz. Все, bo'ldi, ishlayveradi. Bunga o'xshash video roliklarim 2 ta, 3 ta bor. Shunga qarab turib o'rganib olsangiz bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.